Assalamu alaykum aziz qarindoshlar. Mushaqtonlar xayrlik bo'lsin. Python dastlabki seviye programmalash darsining 11-qismiga mana xush keldinglar. Ko'rayotganinglardek biz oldingi soatlik darsimizda, ya'ni 10-qism darsimizda shartli ayrim jumlasiningki if bilan birga ishlatiladigan else'ni ko'rib chiqqandik. Biz bugungi darsimizda buning davomini ko'rib chiqamiz. Ko'rayotganinglardek biz oldingi soatlik darsimizda shu else'ni ko'rib chiqqandik. Buning o'rni bu bo'lsin yoki bu bo'lsin, ya'ni natijani mundaq bo'lsa, mundaq bo'lsin, bundaq bo'lamasa, bundaq bo'lsin, bu shaklda chiqaratdik. Endi biz bugungi soatlik darsimizda ko'p xil natija chiqib qolsa qanday qilamiz? Buni ko'rib chiqamiz. Ko'p xil natija deganimiz 2 dan, ya'ni 2 dan ko'p bo'lgan natija. Biz bu soatda elf'ni ko'rib chiqamiz. Elf bo'lsa if jumlasi bilan birga ishlatiladigan bo'lib, 2 dan ko'p natija ishlatiladi. Masalan, mundaq bo'lmasa, undaq bo'lsin, undaqmi bo'la olmasa, boshqa xil natijalarning ichidagi ma'lum bir natija bo'lsin deganga o'xshash. Endi biz buni misollar orqali tafsiliy ko'rib chiqaylik. Masalan, biz oldingi soatlik darsimizga o'xshash bu misollarni ishlataylik. Endi qaraydigan bo'lsak, x ning o'zi 10, y ning o'zi 20. Agar x bilan y teng bo'lib qolsa, mana natija, x y dan kichik bo'lib qolsa, mana natija, x y dan cho'ng bo'lib qolsa, mana natija, x bilan y ning o'zi teng emas bo'lib qolsa, mana natija. Agar bularning hech qaysi bo'lmasa, mana natija chiqadigan mana shakldagi 5 xil natijani biz ko'rsatdik. Endi biz buni ijro qilib ko'rib boqaylik. Qaraydigan bo'lsak, x bilan y teng emas. Bu birinchi javob, ya'ni birinchi natija. Endi x y dan kichik, mana bu ikkinchi natija. Qaraydigan bo'lsak, qaysini olib turgan vaqtda bu x bilan y ni o'zaro selishtiribdi. Ya'ni biz bu yerga shartni shu shaklda ifodaladik, ko'rayotganinglardek. X bilan y ni teng debdik. Teng bo'lmaganligi uchun bu chiqaramidi. Undan keyin x ni y dan kichik debdik. Bu to'g'ri bo'lganligi uchun chiqadi. Endi x ning o'zini y dan cho'ng debdik. Bu bunda bo'lmaganligi uchun mana shaklda chiqaramidi, ya'ni ko'rayotganinglardek. Endi x bilan y ning o'zi teng emas, albatta teng emas. Shunglashqa mana natijani chiqarib berdi. Undan keyin bularning hech qaysi bo'lmaslik ehtimoli yo'q. Shunglashqa mana chiqarib berdi, mana shaklda ko'ryapsizlar mana. Endi biz buni boshqacha misollar orqali ko'rib chiqadigan bo'lsak, hamda biz bilganimizdek hozir mavsumning oxiri bo'lib qolyotdi. Shunglashqa mana shaklda misol oldim, texmo insonlarga qolsin uchun. Qaraydigan bo'lsak, natija, ya'ni final natijasi yoki mavsumlik imtihonning natijasi 35. Agar bu 100 ga teng bo'lib qolsa, a'lo birinchi natija, 80 dan cho'ng bo'lib qolsa, layoqatlik, 60 dan cho'ng bo'lib qolsa, yaxshi, ya'ni 80 dan tuvan, ammo 60 dan cho'ng bo'lib qolsa, yaxshi. Agar 60 qim yetmay, bevosita 40 dan kichik bo'lib qolsa, layoqatsiz mana shaklda chiqadi. Undan keyin buni biz birlikda ijro qilib ko'rib boqaylik. Qaraydigan bo'lsak, layoqatsiz. Nima qilib layoqatsiz degan vaqtda 35 ning o'zi 100 ga teng bo'lanmidi, 80 dan cho'ng bo'lanmidi, 60 dan cho'ng bo'lanmidi, 40 dan kichik. Mana shakl bo'lganligi uchun layoqatsiz chiqadi. Elf'ni if ning ichida mana shaklda ishlatamiz. Bu bo'lmasa bu, bu bo'lmasa bu, bu bo'lmasmi bu. Bu shaklda o'rganib chiqsak bo'ladi. Undan so'ng biz buningki qiymatini o'zgartirib boqaylik. Masalan, 100 qilgan bo'lsak, ijro qilaylik, bevosita a'lo deb chiqadi, chunki 100 ning o'zi bevosita 100 ga teng. 100 ga teng bo'lgan vaqtda biz mana shakldagi natija chiqarganligini belgilab qo'ydik. Bu shaklda bo'ladi. Undan so'ng sizlar ham menga o'xshash turmushimizga yaqin bo'lgan misollarni ishlash orqali texmo darsini yaxshi pishib o'rganasanglar bo'ladi. Undan so'ng darsimiz mushachi bo'lsin. Texim ko'p qarindoshlarning foydalanish uchun darslarimizni o'zaro tavsiya qilib qo'yishni, texim yaxshi bo'lgan darslarni ishlay olishimiz uchun qonunimizga ergashishlar birga darslarimizga bosh barmoq bosish orqali yoqtirishni unutmag'aysizlar. Allohga omonat.